Assalomu alaykum. Prezident Shavkat Mirziyoyevich. Men Belalova Gulfiya Mingaliyevna sizga murojaat qilishimning sababi adolat tilab sizga murojaat qilyapman. Mening o'g'lim podpolkovnik Rahmon Valijon 1 yildan oshiq SIZOda o'tiribdi. Nohaq qamab qo'yishgan uni ayblashyapti. Tuhmat qilib, что meni o'g'lim davlatga xiyonat qilgan deb. Lekin o'g'lim davlatga xiyonat qilmagan. Shuning uchun sizdan adolat so'rayman. Uni olgan hamma ordenlari, medallari, hatto Jasorot medalini o'z qo'lingiz bilan topshirgansiz. Uni otasi halol mehnat qilib boqqan va o'g'liga halol mehnat qilgin deb tavsiya qilgan. O'g'lim halol ishlab, mehnat qilib, endi bo'lsa mana tuhmatni orqasidan 16 yilga hukm chiqarishibdi. Agarda meni o'g'lim davlat xiyonatchisi bo'lganda otasini qaylarga olib borib davolab kelardi. Lekin puli yo'qligi uchun, qo'lidan hech nima kelolmagani uchun otasi vafot etdi. Sizdan adolat so'rab murojaat qilyapman. Yordam bering. Meni boquvchim shu. Sizdan iltimos qilaman. Aybi yo'qligi isbotlangan. Boshqatdan uголовный делосini ko'rib chiqishini so'rayman. Siz haqiqatni yuzaga chiqarishingizni so'rayman. Sizdan iltimos qilib qoluvchi podpolkovnik Rahmonov Valijonning onasi.